Kun foydasi. Ey mo'min birodarim, mo'mina singlim, yaxshilab quloq tuting. Ibn Qayyim rahimahulloh o'zlarining Favoid asarlarida shunday deydilar: G'azabingni halimlik zanjiri bilan bog'la. U ko'ppak kabidir. Agar chiqib ketsa, senga talofat yetkazadi. Izoh. Xo'sh, ushbu hikmatli so'zlardan qanday foyda olamiz? Unutmang, g'azabning birinchi qurboni ko'pincha insonning o'zi bo'ladi. To'g'rimi? Bir lahzalik g'azab sababli necha yillik do'stliklar buzilgan, oilalar parchalangan, qarindoshlar orasiga adovat tushgan. Shayton ham insonni ko'pincha g'azablangan paytida yengadi. Chunki aql sukut saqlagan joyda g'azab gapira boshlaydi. Shuni ham unutmaylikki, g'azab chiqqan paytda inson o'zini boshqarishni yo'qotadi. Ana shu sababli keyin bir umr pushaymon bo'ladigan so'z yoki ish qilib qo'yishi mumkin. Shuning uchun g'azab kelgan paytda emas, balki bosilganidan keyin gapirishni o'rganaylik. Zero Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadisda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam dedilar: Kurashda g'olib kelgan kishi kuchli emas, balki g'azablangan paytida o'zini boshqara olgan kishi kuchlidir. Muttafaqun alayh. Demak, haqiqiy kuch boshqalarni yengishda emas, balki nafsini va g'azabini yengishdadir. G'azabning amaliy davosi quyidagilardir. Birinchi, avvalambor g'azabi chiqishni sezayotgan odam darhol a'udhu billahi minash shaytonir rojim ni aytishi lozim. Chunki g'azab shaytondandir. Ikkinchi, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam g'azabi chiqqan odamga sukut qilishni buyurganlar. Uchinchi, agar g'azab turgan holatda chiqsa, darhol o'tirib olinadi. Agar o'tirganda ham ketmasa, yonboshlab olinadi. To'rtinchi, Nabiy alayhissalomning quyidagi vasiyatlariga amal qiling. Bir sahobiy u zotdan menga nasihat qiling deganida, u zot g'azab qilma deb bu so'zni bir necha marta takrorladilar. Beshinchi, shuni yaxshi bilib olishimiz kerakki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam o'zlari uchun biror noxush ish bo'lsa, g'azablangan emaslar. Ammo dinga taalluqli biror nojo'ya ish bo'lsa, shundagina g'azablanganlar. Vallohu a'lam.